Azizlar, nima uchun biz ovqat ratsionimizga L-arginin moddasini qo'shishimiz kerak? L-arginin moddasi bu aminokislota. Hayotimiz uchun zarur bo'lgan, hujayralar uchun kerak bo'lgan zaruriy aminokislotasi hisoblanadi. Yuraklarimizni ishini faoliyatida juda ham katta o'ringa ega. Mayda qil tomirlarga, kapillyarlarga qonni ta'minoti bilan shug'ullanadi. Azot oksidini sintezlanishiga yordam beradi. Undan tashqari yuz terilarimiz uchun kerak bo'lgan, mushaklarimiz uchun kerak bo'lgan, butun tanamizga bo'g'imlarimiz uchun kerak bo'lgan kollagen degan moddani sintezlanishida asosiy rol o'ynaydi. Bu aminokislota nima o'zi? Tarkibi nimalardan iborat? Tarkibi yong'oqlar, yasmiq dona, qarag'ayni yong'og'i va undan tashqari go'sht, tuxum tarkibidagi zaruriy oziqa bu aminokislotalarda jamlanmasidan iborat. 100% tabiiy bo'lgani uchun hozirgi kunda hammaga yetishni tavsiya qilamiz. Chunki L-arginin moddasi organizmda yetishmasa, bu metabolizm jarayonida kerakli reaksiyalardan hosil bo'lmaydigan bo'lsa, biz tez charchaymiz, quvvatsiz bo'lib qolamiz, hatto miyamiz ham zaryadi tugaydi. Undan tashqari yurakda qon ta'minoti buziladi. Bularda hammasiga hozirgi kunda juda ko'p terminlarda ishlatilyapti. L-arginin moddasi hammamizga kerak. Ma'lumotlar uchun pastda yozilgan telefon raqamlariga telefon qiling. O'zbekiston bo'ylab dastavkani qilib beramiz va mutaxassislar sizlarning savollaringizga to'liq javob beradi.